Assalomu alaykum, o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Mana shunaqa shampun olishdi kelib. Mana SSni bonus qilib berdik desamchi. SPF. Shampuning qolmasa kerak yomon. 130 ming so'mga SPF oldi. 40 mingga shampun oldi. Haqiqiy Ramazon aksiyasidan keyingi aksiya bo'ladi. 12 mingga зубной щётка, mana shu dahshat зубной щётка bu. Xo'p, Billur do'konidan olgani uchun mana shunaqa Billurni ajoyib eng zo'r капля sidan bonus qilib berdik, do'stlar. Kelaverasiz do'konimizga. Do'konimizda mana shunaqa корейский eng sifatli, sifatiga garantiya beramiz. Kosmetikalarimiz bor. Billurda hamma assortimentlari bor. Konditsioner установка qiladigan odam ham bor. Shampun заказ olyapti. Ha, shu yerdan заказ olyapti. Keyin boshqa narsalar ham bor. Bolalar uchun eng zararli bo'lgan narsalar ham bor mana. Xullas kalom, konditsionerni nomerini yozib qo'yaman. Konditsionerni установка sini, boshqa narsasini aloqaga chiqaverasizlar.